Buni kimga olib keldingiz endi? Ha, shu bolalaringga olib keldim-da. Ha, ho'kizdek katta bo'lib ketishini qaydan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi borku, Amerikadan olib kelinadi. Materialni ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Wildberriesdan. Voy, o'lib Sen ket. kimsan? Amaki, chektirib olmaysizmi? O, российский mi? Bas qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmanu, bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, ничё. Mana mani ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Dadang kim? Dilmurod Dima deydi hamma. Nima deb dadangman man?